Maksadımız ana, yani ki Londra'ya gelişimizi aldıran maksadımız ana kaldı. Yani bir yerge geliş, Halkalı Üniversitesi'de okuyuş, Halkalı Profesörlerine alınmış. Şamsın Eki, assalamu aleyküm. Biz de sizi yaxşı tanıyımız. Lekin bizden kola degenliği bu oyuz kısa tanıştasıyız, yaxşı bulardım. Assalamu aleyküm, ismim Şamsıddin, familiyam Toraxanov. To'g'ri yildan beri hozirda Buyuk Britaniyada yashab kelaman. 2019-yil magistratura bosqichini o'qish maqsadida Londonga keldik. 2021-yil 2 yil o'qishni bitirib, hozir 2 yildan beri kompaniyada ishlaymiz. Nomi HSC, o'sha qisqartma aytganda. Shu 4 yil, 4.5 yildan beri hozirda Buyuk Britaniyadamiz. O'zbekistondagi ta'lim bilan Angliyadagi ta'lim orasida qanday tafovut ko'rdingiz? Bu ikki davlat solishtiradigan bo'lsa, ya'ni ta'lim tizimini solishtiradigan bo'lsa, farqlar juda ham katta. Eng asosiy katta farqlardan biri, ya'ni materialni sharoitlar. Ya'ni bu Buyuk Britaniyada materialni sharoitlar juda ham yaxshi, juda ham katta. Universitetlarni hajmi, undagi kutubxonalari, shart-sharoitlari O'zbekiston bilan solishtirganda birinchi katta farqlardan biri shu. Ikkinchisi muhit, ya'ni bu yerda xalqaro muhit bor. O'zbekistonda asosiy 90% talabalar o'zbekistonlik bo'lsa, bu yerda dunyoning turli xil davlatlaridan yig'iladi, ya'ni bu yerda xalqaro muhit, ya'ni ko'p millatli o'quvchilardan talabalarni tashkil topgan bo'ladi. Eng katta farqlar, asosiy ikkita farqlari shu. Ta'limni shakliga e'tibor beradigan bo'lsak, O'zbekistonda ham, Buyuk Britaniyada ham professorlar leksiyalarni yetkazishadi, ya'ni darslarni o'tishadi, lekin asosiy vazifa talabani o'zida qoladi. Ya'ni talaba bo'sh vaqtida o'z ustida ishlasa, yaxshi natijaga erishadi, ya'ni O'zbekistonda ham, Angliyada ham shu narsa bir xil, shuni kuzatdim. Angliyada kelib o'qib, o'zi mustaqil dars qilmasa, self study qilmasa, natijasi juda ham kam ekan. Bu narsa farqlar emas, ya'ni o'xshash tomonlar desa ham bo'ladi buni. Shunaqa. Tushundim. Xo'p. Ishlaringiz va o'qishingiz uchun vaqtni qanday taqsimlagansiz? O'qish va ish vaqtlarini taqsimlashda biroz qiyinchiliklar bo'ladi. Chunki ish joyingiz sizni dars vaqtingizga ishlab qo'yib qo'yishi mumkin. Agar bu ishga boradigan bo'lsangiz, o'qish qolib ketadi. Ertaga muammoli vaziyatlar bo'lishi mumkin. Darsidan qolib ketib, vazifalarni bajara olmay, ballarni, kerakli ballarni to'play olmasligingiz mumkin. Faqat o'qishga borsangiz, ish qolib ketadigan bo'lsa, moliyaviy jihatdan qiynalib qolishingiz mumkin. Bu balans ushlashda ozgina qiyinchilik bo'ldi, lekin Angliyaga kelishdan oldin bitta asosiy maqsad bor edi, ya'ni asosiy muhimlik darajasi o'qish edi. O'qish kunlariga, o'qish paytiga hech qanaqa ish olmadim, ishga chiqmadim, faqat o'qidim. O'qishdan bo'sh bo'lgan vaqtimdagina ishladim. Biroz noqulaylik tug'dirdi, lekin kanikullarda ishlab, ularni bemalol yetkazib, ham o'qishi, ham ishi muvaffaqiyatli amalga oshirsa bo'larkan, bu tajribadan o'tdi shu. Boshqalarga shuni tavsiya qilaman. O'qish paytida ishga bormasdan birinchi o'ringa o'qish qo'yish kerak. Lekin bilasiz, Britaniyada yashash arzon emas. O'shanga ham o'qish, ham ishni qanaqa qilib balansni ushlab tursa bo'ladi? Bu balansni ushlash qolipi yo'q, to'g'risi formulasi yo'q deydigan bo'lsak ham. O'qish paytida baribir o'qish, kanikulda ko'proq, masalan, 2 marta 2 hissali ishlab chiqarib yuborish imkoniyati bor. Agar ishni deb o'qish tashlaydigan bo'lsangiz, shu bilan keyin o'nglab bo'lmaydigan xato yo'l qo'yganingiz tushunib yetasiz. Baribir asosiy narsa o'qish. Angliyaga kelgandan keyin birinchi o'rinda o'qish kerak. Ish ikkinchi masala.
xarajatlar, boshqasi kanikullarda ko'proq ishlash, ya'ni ikki hissa ishlash orqali qoplash imkoniyati bor, tajribadan ko'rdik. Xo'p, o'sha tajribalarni ham bo'lishasiz, qanaqa qilib buni iplagansiz. Keyingi savol, siz O'zbekiston ta'limidan kelib, Britaniya ta'limiga moslashganingizda siz uchun asosiy qanaqa challenge'lar bo'ldi? Ya'ni asosiy qanaqa qiyinchiliklar bo'ldi? Bu borada ham farqlar, tafovutlar juda ham katta. O'zbekistonda davlat universitetida o'qiganman. Tartiblar hammasi xalqaro emas, ya'ni O'zbekistonga local. Bu yerda Buyuk Britaniyada kursdoshlarimiz dunyoning turli xil mamlakatlaridan bo'lishgan, professorlarimiz ham dunyoning turli xil joylaridan, hamma turli xil xarakterga ega. Ularni professorlar beradigan topshiriqlari ham ba'zida haddan tashqari ko'payib ketadi. Ularni bahona qilmasdan topshirish kerak bo'ladi. Bundan tashqari guruh bo'lib bajariladigan topshiriqlar berishadi. Eng qiyin jihati, ya'ni guruh bo'lib ishlashdi. Chunki sizni guruhingizga tushgan talabani xarakteri yomon bo'lishi mumkin, dangasa bo'lishi mumkin. U ertalab kech turishi mumkin. Shu holatlarda ham siz unga to'g'ridan-to'g'ri osonlikcha dakki bera olmaysiz. Juda odob bilan gaplashishingiz kerak bo'ladi. Xullas, eng qiyin tomoni boshqalarni xarakterini, vaqtini hisobga olib ish qilishga to'g'ri keladi. Ya'ni guruh bo'lib ishlashda eng katta challenge o'shanda deb bildim. Tajribadan aytadigan bo'lsam, guruh bo'lib topshiriladigan topshiriqlarni, bajariladigan topshiriqlarni ko'p berishgan. 50%ida asosan o'zim qilishimga to'g'ri kelardi. Guruhdagi kimdir qilmaganligini, vazifani bajarmaganligini bahona qilib qutulib qolish imkoniyati yo'q edi. Har qanaqa vaziyatda vazifani topshirig'i bajarish kerak, topshirish kerak. 50% holatda deyarli hamma ish o'zimga qolib ketgan. Tushundim. Ya'ni eng qiyin jihatlari shu guruh bo'lib ishlash. O'zbekistonda guruh bo'lib ishlash bir qancha osonroq, chunki hamma deyarli o'zbek bo'ladi. Kimdir vaqtida bajarmasa uni qo'rqmasa dakki berishingiz mumkin. Turtib birga qilaylik deb nima qilishingiz mumkin. Xullas, shu narsalarni Buyuk Britaniyada iloji yo'q. Juda noziklik bilan harakat qilish kerak, shunisi qiyin. Buyuk Britaniyaga kelganingizdan buyon eng esda qolarli hodisa qaysi bo'ldi? Kelganimizga 4 yildan oshgan bo'lsa, bunaqa qiziq voqealar juda ham ko'p bo'ldi. Bittasini ulardan birini aytib beradigan bo'lsam, bu COVID paytiga to'g'ri keladi. COVID paytida shunaqa holat bo'ldiki, ko'chaga chiqish ham taqiqlangan paytda biz o'rtoqlar bilan, do'stlarimiz bilan bir 10 kishi to'planishib, ijaraga mashina olib, 3 ta mashina olib, boshqa shaharga aylanishga ketganmiz. Ya'ni bu borib kelish jarayonida 3 kunlik sayohatda shunaqangi juda ko'p qiziq voqealar bo'ldiki, burun bir esimizdan chiqmasa kerak. Ulardan eng top darajada sizga avariya. Ya'ni bu avariya mototsiklchi bilan bo'lgan avariya. Aniqrog'i biz emas, u bizni urgan. Ya'ni burilish jarayonimiz u kelib bizni urgan, lekin eng ko'p jabr u ko'rgan, chunki biz mashinada, u mototsiklda bo'lgan. Shu joyda hammamiz o'ylab qolganmiz, bo'ldi, sayohat shu joyda tugadi. Mashinani milisa olib ketadi. Endi biz uyga qarab ketamiz, yo bo'lmasa bizni deylik police stationga olib ketish mumkin deb o'ylaganmiz. Ambulans kelgan, ambulans unga qaragan, mototsiklchiga polis kelib biz bilan gaplashgan, aniqroq men bilan, chunki rolni men edim. Bir qancha testlardan keyin bu oddiygina baxtsiz hodisa deb topildi. Mashinani ham qaytarib berdi. Mototsiklchini ambulans olib ketdi. Juda hayron qoldi, bizni qo'yib yubordi. Ehtiyot bo'lib yurgin dedi, qo'yib yubordi. Xullas, shu eng qiziq voqea shu 3 kunlik sayohat davomidagi avariya bo'ldi. Bu bir umr hammamiz esimizda qoladigan narsa bo'ldi. Aynan mana shu hodisa O'zbekistondan bo'lganda nima bo'lardi? O'zbekistonda bunaqa tajriba menda bo'lmadi, lekin ko'rganlarimdan, eshitganlarimdan aytadigan bo'lsam, baxtsiz hodisa
hozir biz aytgan baxt hodisa, ya'ni avariya holatida mashina to'g'ridan-to'g'ri jarima maydonchasiga olib ketiladi. Buni qay darajada bo'lganligiga qarab haydovchi qo'yib yuborilishi yoki bo'lmasa militsiya xodimlari bilan olib ketilish ehtimoli katta. Ya'ni bizda jazolar o'ta keskin. Xo'p, keyingi savolga o'tamiz. Albatta, hayot o'qishdan iborat emas. Shaharni tomosha qilib, hordiq chiqarishga fursat bo'ldimi? Qanaqa qiziqarli joylarda bo'ldingiz? Sayohat qilishlarga vaqtimiz juda ham yetarli bo'ldi deb o'ylayman. Ya'ni juda ham yetarli bo'ldi. Eng ko'p imkoniyat bizda COVID paytida bo'ldi. Chunki COVID paytida public transportlardan avtobuslarni bepul qilib qo'yishdi. Xohlagancha avtobuslardan foydalanish mumkin, bepul. Yagona sharti maskada bo'lish kerak. Maska bo'lsa, bemalol chiqib avtobusdan foydalanib, xohlagan joyga borib, kelib xohlagancha. Shu payt kompaniyalar ishlamadi, ishlar yo'q. Faqat uyda o'tirasiz. Bekor o'tirmasdan yaxshi foydalandi. Londonni deyarli har bitta borish kerak bo'lgan joylarga borib keldi. Muzeylar yopiq bo'lgan bo'lsa ham, o'rmonlar deymizmi, tog'li joylar deymizmi, suvli joylar deymizmi, COVID paytida xullas hamma joylarga bordi. COVID tugadi, undan keyin ham bir oyda bir marta, ikki marta sayohat qilish to'xtatmadik, boshqa shaharlarga borish boshladik. Xullas Angliyada deyarli bir 40-50% joylarini borib, ko'rib sayohatli qildik. O'sha COVID vaqtida talaba bo'lgansiz? Shunaqa. Biz eshitardik, talabalarimizni COVID vaqtida Britaniya hukumatidan maxsus bir yordam olishgan, aynan moliyaviy tarafdan pul berib turishgan. Sizlarda ham shunaqa vaziyat bo'ldimi? Albatta, bu gap to'g'ri. Kim qayerda ishlashiga ko'ra, o'sha hamma ish joyidan shunaqa yordam pullari berildi, bir oyiga bir marta. Pullar tashab turildi. Bu sizga, ya'ni bizga kvartira xarajatlari, oziq-ovqat xarajatlari, shunga o'xshagan xarajatlar hammasini qoplashga yetarli bo'ldi. Pulimiz ortib qolmagan, ya'ni o'shalarga yetgan, tugagan. O'lchab bergan. Ha, bir tomondan o'ylab qarasa, hisoblab berdimikan deb o'ylaysiz, lekin o'sha uy xarajatlari hammasini ko'tardi. Qo'limizda ko'p pul qolmagan bo'lsa ham, lekin qiynalmadik. COVID payti qiynalmasdan o'tkazdik deb o'ylaysiz. Qiynaldi deb ayta olmayman. Shundoq. Xo'p, bir gap bor. Think globally, act locally degan. Sizning bu yerlarda ilm olishdan maqsadingiz nima? Va shu maqsad yo'lida ayni damda nimalar qilyapsiz? Maqsadimiz aniq, ya'ni Londonga, Buyuk Britaniyaga kelishimizdan oldin maqsadimiz aniq edi. Ya'ni bu yerga kelish, xalqaro universitetda o'qish, xalqaro professorlardan ta'lim olish, kuchli muvaffaqiyatga erishgan biznesmenlar bilan, kuchli insonlar bilan ko'rishish, qobiliyatli talabalar bilan tajribalar almashish, undan tashqari kompaniyada ishlab, ish tajribalarni orttirish, xullas xalqaro tajribani orttirib, O'zbekistonga qaytganda uni yurtdoshlarimizga, tengdoshlarimizga, bizdan keyingi o'quvchilarimizga yetkazish. Eng katta asosiy oliy maqsadimiz shu bo'lgan. Shu maqsad yo'lida o'qidik, o'qishni bitirdik. Allohga shukr, ishga kirdik. Yildan beri ishlayapmiz. Tajribalar orttiryapmiz. Xudo xolasa tez kunlarda O'zbekistonga qaytganda uni O'zbekistondagi shu tengdoshlarimiz bilan bo'lish harakatda bo'lamiz. Shundan zo'r. Xo'p, keyingi savol. Buyuk Britaniya insonlarida, ya'ni inglizlarda sizga yoqqan eng yaxshi jihati qaysi bo'ldi? To'g'ri, davomida juda ko'plab inglizlarni ko'rgan bo'lsam, yaxshi jihatlari, yaxshi xarakterlari juda ham ko'p. Eng menga yoqqani va u xarakter O'zbekistonda ham haligi ommaga yoyish xohlaganlarimdan bittasi, ya'ni tez hukm chiqarmaslik.
har qanday holatda ham qizishib ketishmasak ha. Biroq muammo bo'lganda ham nimaga bunaqa bo'ldi? Ya'ni sokinlik bilan so'rashadi. Nimaga bunaqa bo'ldi? Boshqacha qilsa, bundaroq qilsa bo'lmasmidi? Endi buni oqibati qanaqa bo'ladi? Xullas, sokinlik bilan muammoni hal qilishga harakat qilishadi. Birdaniga urushib ketishmaydi, baqirib, bir-birlari bilan so'kishib, urushib ketishmaydi. Bir urushgan inglizni 4 yil davomida ko'rmadim. Shu eng yaxshi xarakterlardan bittasi shu tez hukm chiqarmaslik ekan. Qiziq savol. Aha. Erkakni o'qitsang, bir kishini o'qitibsan. Ayolni o'qitsang, ummatni o'qitibsan deyishadim. Angliyadagi o'qishdim, ayollar ta'lim olish uchun qanchalik mos deb hisoblaysiz? Qizlarni o'qitish masalasida shaxsiy fikrim aytadigan bo'lsam, qizlarimizni, singillarimizni o'qishga qobiliyatlari bo'lsa, ularni yo'llarini to'smagan holatda, sharoitlar qilib bergan holatda o'qitishimiz kerak, ularni qiziqtirishimiz kerak. Chunki singillarimiz, qizlarimiz ichida juda ham qobiliyatlilari juda ham ko'p. O qobiliyatdan albatta foydalanish kerak. Dunyodagi jamiki kasblarni o'qishi, o'rganishi shart deb hisoblamayman. Ayollarga xos bo'lgan, ularga mos bo'lgan bir qancha kasblar bor, ular o'qilishi, ya'ni o'qitilishi shart deb o'ylayman. Angliyadagi sharoitlar menimcha Yevropadagi eng zo'ri deb o'ylayman, chunki kelib chiqishi, irqi, diniy kelib chiqishlar qat'iy nazar hamma standart, ya'ni bir xilda qabul qilinadi. Tajovuzlar yo'q. Universitetlardagi materialni sharoitlar ham juda ham yaxshi. Deylik, masalan, ibodatxonalar, ibodat qilish uchun xonalar deymizmi? Xullas, hamma sharoitlar bor. Ko'chalarda ham qizlarimiz bemalol, emin-erkin, xavfsiz o'qishlariga, ishlariga borib kelishlari mumkin. Ya'ni buni Yevropaning boshqa davlatlariga borib kelib, ya'ni taqqoslagan holatda aytayapman. Angliyadagi sharoit eng zo'ri. Narx masalasi biroz farqli bo'lishi mumkin, lekin sharoit jihatidan, xavfsizlik, imkoniyatlar jihatidan eng zo'ri Angliya. Ingliz xalqi fikrlash doirasi va o'zbek xalqi fikrlash doirasini qanday farq bor deb o'ylaysiz? Bu ikki millat fikrlash doirasidagi farqlari juda ham katta. Endi o'xshash taraflari ham bor albatta, lekin bulardagi eng katta yutuqlardan bittasi har bitta mavzuda, har bitta predmetga o'zlarini mustaqil fikrlarini berishga harakat qilishadi. Ya'ni ular kopiya, ya'ni ko'chirma deymiz. Ko'chirmadan o'zlarini harakat qilishadi uzoqroq tutishga. Har qanaqa narsada o'zlarini versiyalarini bo'lishni xohlashadi. Ya'ni boya aytganingiz aka bitta kofeni aytadigan bo'lsak, bizda haligacha shu kafe pele yoki Nescafe shunga o'xshagan bir ma'lum bir kichik doiradagi, ya'ni kam turli kofelar ishlatilsa, ularda kofe shoplariga kirsangiz, bilmay qolasiz qaysi birini tanlash. Ya'ni daje qaysi kofe qanaqaligini bilmay qolishingiz mumkin. Ya'ni ko'pligidan turlari juda ko'payib ketgan. Aytishingiz mumkin, O'zbekistonda hozir shu kofelar bor. To'g'ri, bizda ham bor, lekin qayerdan bordi? Ular ham ko'pi chet eldan kirib kelgan narsalar. Ya'ni asosiy farqi mustaqil yangicha yondashuv xarakterida deb bilaman. Ya'ni bu asosiy sabablardan biri globallashuv. Globallashuv Angliyada 200-300 yil oldin boshlangan bo'lsa, bizda juda ko'p bo'lmadi. Buni katta farqlardan bittasi shu. Tushunmoq. Ya'ni har qanaqa ma'lumotga yangicha mustaqil fikr bildirishga harakat qilishi, ya'ni katta farqlardan birida bilaman. Xo'p, O'zbekistonda aksar insonlar materialistik tushunchalar qurboni bo'lishyapti. Ya'ni hayotdagi maqsadlari hovli joy qilish, mashina olish, 600 kishiga dang'illama to'y qilish. Angliyadagi insonlarning hayotdagi maqsadlari qanaqa? Tan olish kerak, bu bizni og'riqli nuqtalarimizdan, qanchadir miqdorda bu kasallikdan, menda ham borda bilaman, lekin u qadar naqa ko'p emas. Angliyada insonlarni maqsadini bir qismiga kiradi bu narsa, materialistik. Bularni ham ko'rdik, ya'ni 400 kishiga dabdabali to'ylar qilganini, chet eldan qo'shiqchilarni chaqirib to'ylar qilganini, qimmat mashinalarni minishini ko'rdik. Lekin bu
asosiy maqsadlari emas. Ya'ni bunga erishgandan keyin, ya'ni undan tashqari undan bir qancha katta maqsadlar bor. Ya'ni hamma o'zini sohasi bo'yicha qanaqadir yangilik qilish, kompaniya yaratish, ya'ni kompaniyani kuchaytirish, ilm sohasida katta yangiliklar qilish. Mana hozir ko'rsa, oxirgi 4 yil 5 yildan juda ko'p narsalar ixtiro qilindi. O'zini qanaqadir ixtirosi, yangiligi bo'lishini xohlashadi. Asosiy e'tibor shunga qaratishadi. Kimdir moshinasi bo'lmasligi mumkin, lekin uni kompaniyasi bo'lishi mumkin. Uni qanaqadir ixtirosi bo'lishi mumkin. Ishga velosipedda borishi mumkin. Buni hech kim muhokama qilmaydi. Ha, velosipedda yuribdi, demak buni hamma narsasi yolg'on ekan degan fikrga borishmaydi. O'zbekistonda baxtga qarshi, ya'ni maqsadlarni katta qismi shu materiallardan iborat bo'lib qoldi. Qaysir yo'llar bilan shularni ijobiy tomonga o'zgartirish kerak deb o'ylayman. Yana bir misol, o'zim bilan birga qo'shni birga yashadi. Kompaniyasi bor, o'zi ochgan, o'zining kompaniyasi, katta kompaniya. Balki million pound yiliga revenue qilar, lekin ishga velosipedda borib keladi. Hozir bu yashab turgan uy ham naqa arzon uylardan emas. Lekin hech kim unga velosipedda yuribsan, velosiped mashinasi yo'q ekan degan fikrlarda bo'lishmaydi. Anglaniyam yana bir yaxshi taraflardan biri shu ekan. Angliyani bir dengizga o'xshatsak, ba'zi yurtdoshlarimiz sohilga borib, bir tomchi suv ichmay qaytib kelishmoqda. Ular qaysi suvdan babahri qolishyapti? Buni turli xil ko'rinishlar bor. Ya'ni Angliyaga o'qishga kelgandan keyin juda ko'p yurtdoshlarimizni kuzatdim. Yaxshi o'qishmaydi, o'qish tashab qo'yishadi. Ya'ni maza qilib o'qiydigan paytida o'qimasdan shu vaqtlarini ishga sarflab yuborishadi. Vaholanki bu ish bir-bir bo'ladigan jarayon edi. O'qiydigan paytda o'qib, shaxsiy rivojlanib, yaxshiroq pozitsiyalarga chiqish mumkin bo'lgan imkoniyatdan foydalanmasdan ishga ya'ni vaqtlarini sarflab yuborishadi. Ya'ni shuni ham bemalol qiyoslash mumkin. Bundan tashqari Angliyaga kelib, ya'ni inglizlarning vataniga kelib, ingliz tilini rivojlantirmasdan qaytib ketish ham shunga o'xshataman. Endi buni ko'plarda ko'radigan bo'lsak, ish joylarida ingliz tili muhiti yo'qligidan, ya'ni ruslar bilan, ukrainlar bilan, masalan, rus tilida gaplashishadi. Yo bo'lmasa, turk restoranlarida ishlashadi, turk tilida gaplashishadi, yoki bo'lmasa, faqat o'zbeklar yig'ilib olishadi, o'zbek tilida gaplashishadi, uylarda, boshqada. Ya'ni ingliz tilini rivojlantirmasdan, ya'ni Angliyaga kelib, ingliz tilini rivojlantirmasdan qaytib ketish ham bemalol shunga qiyoslash mumkin. Bundan tashqari yana bitta katta xato, ya'ni yurtdoshlarimiz qiladigan katta xato, Angliyaga kelishadi, safar qilishmaydi. Ya'ni Londonga kelishadi, Londondan chiqmasdan yana qaytib ketishadi. Ya'ni bu ham juda katta xatolardan bilaman. Ya'ni Angliyaga keldi, ya'ni bu juda kam sonli yurtdoshlarimizga nasib qiladigan narsa. Yevropaning eng oldi davlatiga kelib, uni sayohat qilmasdan, uni tajribalarini olmasdan, shaharlarni ko'rmasdan qaytib ketish juda katta xato deb bilaman. Bundan tashqari Yevropaning davlatlariga, yaxshi shaharlarga chiqib kelish kerak deb o'ylayman. Lekin bu imkoniyatlarni birortasidan foydalanmasdan Londonga kelib, Londondan qaytib ketishadi. Bu ham katta xato deb hisoblayman. Mana shu bemalol shunga qiyoslash mumkin. Shamsizdanki talabalarga o'zingizni eng muhim tavsiyalaringiz bersangiz. Albatta, mana 4 yil o'rgan bo'lsak, Londonda boshimizdan o'tgan, ko'rgan, tajribamizdan o'tgan, sinalgan holatda bitta topovi maslahat bermoqchiman. Bizni mentalitetimizdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, Londonga kelib o'qib, ya'ni universitetga kirgandan keyin eng birinchi o'rinda o'qish qo'yish kerak. Ya'ni o'qiganda ham topovi klassda o'qish kerak. Ya'ni bitirgandan keyin bemalol xalqaro darajada mana-man degan kadrlar bilan bellasha oladigan darajada o'qib o'rganish kerak. Kerak bo'lsa, tekinga bo'lsa ham, internship orqali, tajribalar olish orqali bo'lsa ham, zo'r kompaniyalarga borib, tekinga bo'lsa ham ishlab, tajribani olib, ishni o'rganish kerak, ya'ni mutaxassis bo'lish kerak. Bu o'qish jarayonida hech kimga sir emas.
restoranlarda, banketinglarda, boshqalarda ishlab, kontrakt qolgan qismlarni to'laymiz deb ko'pchilik qiynaladi. Ya'ni o'zimiz ham shu jarayonlardan o'tdik. Endi bu narsalar hammasi vaqtinchalik, 2 yil, 3 yillik narsalar. Ya'ni ozgina qiyinchilik chizilgandan keyin albatta keyingi etaplar oson bo'lishi kerak. Buning uchun universitetda qaysi sohadan qat'iy nazar eng zo'r mutaxassis bo'lib yetishish kerak. Ya'ni bu qiyinchiliklarni keyingi etapda ko'rmaslik uchun eng zo'r mutaxassis bo'lish kerak. Mutaxassis bo'lib, sohasini zo'r olgandan keyin, hozir talabalik vaqtida qilib yurgan ishlari hammasi orqada qoladi, undan keyingi etapdagi ishlar hammasi osonlashadi, ko'proq pul topadi. Xullas, shu jarayon orqali, ya'ni long term plan orqali, masalan 5 yil, 6 yilda zo'r natijaga chiqa olish mumkin. O'qish paytida yaxshi o'qimasdan o'rtacha holatda o'tkazib boradigan bo'lsa, o'qish bitirgandan keyin ham kuchli kompaniyalarga ishga kira olmaydi, oilalar past bo'ladi, yana o'sha talabalik vaqtida qilgan ishlarini qilishga majbur bo'ladi. Xullas, hayot u qadar yaxshilanmaydi. O'shaning uchun qisqa, ya'ni short term plan emas, long term plan qo'yib, 5 yillik, 6 yillik, 7 yillik, masalan 10 yillik planlarni qo'yib o'qish kerak, ishlash kerak. Ya'ni mana talabalarga eng topiy maslahatim shu. Shamsiz aka, bilamiz, siz sayohat bo'yicha ancha tajriba egasiz. Talabalarga o'z sayohat bilan bog'liq tavsiyalaringizni bersangiz. Sayohatda sihat bor deyishadi. Bu ham to'g'ri gap deb o'ylayman. Sayohat qilib, ko'p davlatlarni ko'rib, ko'p shaharlarni ko'rib, dunyo qarashini kengaytirib, odam yosharib yuradi. O'zi men ham sayohat sevar insonman. Angliyaga kelishdan oldin ham boshqa ko'plab joylarga sayohat qilgandim. Buyuk Britaniyaga kelishim bilanoq, ya'ni biz Buyuk Britaniyaga 3 do'st kelganmiz. Ichki sayohatlarni boshladik. Ya'ni Londondan boshlab boshqa shaharlarga sayohat qilish boshladik. Ba'zida mashinada, ba'zida avtobusda, ba'zida poyezdda. Ya'ni Buyuk Britaniyaga kelgandan keyin Uels davlatiga, Shotlandiya davlatiga, Shimoliy Irlandiyaga bemalol borib kelish mumkin. Xohlasangiz avtobus, poyezd, mashina, xohishingizga qarab, u qadar ko'p pul talab qilmaydi. Masalan, bitta shaharga borib kelish sizdan 50 funt talab qilish mumkin. Yo'l kira, oziq-ovqat o'sha bir kunlik, bemalol ertalab yo'lga chiqib, kech payt qaytib kelishingiz ham mumkin. Masalan, qisqa sayohat xohlasangiz ham. Undan tashqari keyingi etapda sayohatlar Yevropa bo'ylab bo'ladi. Ya'ni birinchi Schengen vizasini biz Fransiyaga oldik. Buna o qadar qiyin bo'lgani yo'q. 10 kun, 15 kun davomida vizamizni ko'rishdi, muvaffaqiyatli bo'ldi, chiqdi. Birinchi sayohatimiz Fransiyaga, Parijga bo'lgan bo'lsa, 22-23 funtga birinchi bilet olganman, ya'ni Parijga, Londondan Parijga 22 funtga tushgan. Parijda 1 kun, 2 kun yurgandan keyin, 1 kun yurgandan keyin ertasi kuni Venetsiyaga uchganman, 27-28 funt bo'lgan. Ya'ni Venetsiyaga uch. Venetsiyada ham 1 kun yurganimizdan keyin ertasi kuni Rimga uchganmiz. Ya'ni Rimga poyezdda borganmiz. Taxminan shu 10-15 dollar atrofida pul ketgan. Rimda bemalol hamma joyini maza qilib aylanib ko'rib, yana qaytishimiz 35 funt atrofida bo'lgan. Ya'ni 3 kunlik sayohat bizga 200-250 funt atrofida tushdi. Ya'ni oziq-ovqat, mehmonxona, yo'l kira hammasi bo'lib. Ya'ni kam pulga, unaqa katta xarajat talab qilmagan holatda shu davlatlarga borib kelish imkoniyati bor bo'lib turib, foydalanmaslik to'g'risi juda ham katta xato deb o'ylayman. Bundan tashqari keyin yana bir marta Schengen viza olib Shvetsariyaga, Maltaga, Slovakiyaga, yana boshqa shaharlarga borib keldik. 3-uchinchi urinishimiz Amerikaga bo'ldi. Amerika turist vizasiga topshirdik. Bu ham birinchi urinishda yo, hammamizga, uchalamizga ham viza chiqdi. 15 kun davomida Amerikaning eng topli shaharlari New Yorkga, Miami'ga, Washington DC, Las Vegas, Los Angeles, San Francisco shu joylarga borib 15 kun davomida maza qilib, ko'rib, aylanib, sayohat qilib qaytdik. Bu sayohat ham bizga taxminan 2000 laga aylandi, ya'ni mehmonxona, oziq-ovqat, attraksion, transport, buning ichiga Amerikaning ichidagi 5 ta 6 ta, ya'ni 3 ta ham kiradi. Xullas, bir marta Amerika, Angliyaga kelgandan keyin, undan keyin Schengen viza olish oson, undan keyin keyingisini olish yana oson, Amerikaga topshirsa viza olish yana osonlashadi. Undan keyin Kanadaga, Avstraliyaga topshirmoqchi bo'lsangiz yana da osonlashadi. Xullas, vizaviy tarix, ya'ni sayohat tarixini shu
yo'l bilan bemalol boyitib, ya'ni istalgan joyga qiynalmasdan viza olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Ya'ni sayohat qilish shunaqa taraf foydalari ham bor. Tushundim. Zo'r. Shamsizbek sizga kattakon rahmat. Bugungi suhbatimiz juda mazmunli, juda foydali bo'ldi deb o'ylayman. Sizlarga ham katta rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Taklif qilganingiz uchun.